Nima gap, nima yana nima gap deyman, akalaring ko'rsat bu go'zallikni. Biz hozir Toshkent viloyati Qibray tumanidamiz. Avtomobillarni bir gidetta bir 10 kun 15 kun oldin tayyorlab qilib bergandik. Hozir yana kamchiliklari bor ekan. Va nomerlarni chiroyli qilib o'zimiz taqib, zaklyopkaga urib, xudo xolasa ishga tayyor. Bugun yakshanba, yakshanba dam olish. Xudo xolasa ishga tayyor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa murojaat qilinglar o'rtoqlar. Amir o'g'il bolasiz-da, uka, ko'rasan. Oldi ham yo'q. Bo'pti, yetibdi-yu mashinaga. Asosiy shularga yetibdi-yu. Okay, kamchiliklarni qilib qo'ydik, rahmat. Sog' bo'lasizlar.